Barchangiz galangalar assalomu alaykum. Sizlar bilan Buxoro kanali admini Mehmetkirbek. Aziz o'g'lonlar, bugungi video roligimiz Buxoro avtomobil bozoridan Captiva Mali bilan narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kuni sanasi 27 noyabr 2022 yil. Bizning sofir yurtdan yurib kelayotgan aka-ukalarimiz oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Qani videoga marhamat, videoni o'tkazmasdan ko'rsangizlar, o'zlaringiz qidirgan mashinalarni topishlaringiz mumkin. Aziz o'g'lonlar, Bek Buxoro kanali sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etadi. China Motors kompaniyasi yaqinda sizlarga bir o'yin tashkil qilyapti. Mana shu ko'rib turgan avtonomkani yutib olishingiz mumkin. Bu uchun nima qilish kerak? Bu uchun China Motors kompaniyasining barcha ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'lib, like tugmasini bosib hamda kommentariya qoldirishni unutmanglar. Xo'sh, hamda o'yinga ishtirok etishni xo'sh qo'lga kiritishingiz mumkin. Qo'lga kiritgan obunachimizga o'yinda xo'sh, mana shu avtonomkani g'olib bo'lishlaringiz mumkin. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotni ekrandagi telefon nomerlardan olishlaringiz mumkin. Barcha ijtimoiy tarmoqlarimizning silkasi opsiyada joylashgan. Aziz obunachilar, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga davom etadi. Ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, Qur'on kitoblarini, barcha turdagi Qur'on kitoblari bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Undan tashqari joynamozlar, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi narsalar bor. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn. Ekranda telefon nomerlar bor. Dastavka qilib sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Kanal nomidan telefon qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Esdan chiqmasin, Bek Buxoro kanali promokod. Mana aziz obunachilar, sizlarga Malibu 1, Malibu 2 Captiva laqatovlardan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 27 noyabr 2022 yil. Birinchi avtomashinamiz mana shu ko'rib turgan Malibu 1 avtomashinasi. Şu avtomashinamızın sizlarga motor xonasını ko'rsatib o'tamiz. 4-inchi pakalini metan gazi bor, kondisionerlari bor, ABS-lari, motor holatlari ajoyib. Xo'sh. Diska, saga diska o'ziniki balon holatlari zo'r. Shu izolyatsiya bo'lmasa, oynalarimiz knopkada chixol kiygizilmagan, ninolam tashlanmagan. Mana 162 ming deyilgan. Shu mana avtomashinamizni orqa salonlarini ko'rib o'tamiz birgalikda. Zapaskasi tushgan. Avtomashinamiz birinchi pozitsiyada. Aka pozitsiyasi 1 yil 2012 yurgani 162 mingdami? Kraskalari qanday? Eshikda petnosi bor. Eshik pasajda tarab oldin eshikda petnosi bor. Pulni nechta pul aytasiz? 13900. Kelishiladigan joyi bor. Telefon nomeringiz ayting. 91 407 77 40. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Captiva 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Captiva 2. 4-inchi pakalini metan gaz. 5-inchi pakalini metan. 5mi? 5-inchi pakalini metan gaz. Avtomashinamiz motor o'zini motor ekan. Yoq kuydirmaydimi aka? Yo'q, yo'q. Kamchilik yo'q, ha? Diska kirlochasi 100dami? Ha, ichiga o'tmagan. Diska 20. 20. Nechta o'rilibdi? Shuma izolyatsiya. Shu mazali sabamagan o'yinlar kinopkada. Chixol kiygizilmagan, kosha o'zining chixoli, korobkasi avtomat. Korobka avtomat. Mana shu Captiva. Meta orqaga maga? Ha, 65 tonlik balon 100 ta yuriydi. Ha. Yana bitta qo'ysak bo'ladi, qo'shimcha qilingan, bo'ladi. Ha. Uyga bu uni ham beramiz. Ha. O'sha kraskasi qanday buni? O'sha bitta o'sha oldin kirlochasiga 100dan. Yili 11. 11. Yurgan nechta bilan? 80 mingta yurgan yili. Pulni nechta bilan aytasiz? 14.5 so'raymiz, kelishamiz. 14.5 ming dollar so'ralibdi. Kelishiladigan joyi bor. Telefon nomeri ayting aka. 91 312 1176. 91 312 1176. 1176 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 13-yinchi yilda ishlab chiqarilgan Malibu 1 dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. 4-inchi pakalini metan gaz. Metan yaqinga qo'yildimi akalar?
metan yakınca koyulgen eken. Kansanerler bor, ABS'ler bor, avtomaşinamızın diske, sake diske, balon holatları yam. Yomon emas, şuna izolatsiya bo'lmagan. Oynalar knopkada chiqurki yozilmagan. Yurgan yo'li 209,000. Avtomashinamizning mana zapasgasi tushmagan damkrat balon kuch. Просто чай. Хуш, акалар йили 2000. Акалар йили 2000. 13. 13 юргани 206 мингдан 200 нача мингда экан. 207 мингда. Краскасы қалай? Радно. Радно, а? Пулы неш пулды ослар? 14000. 14000 келишиладыми? Ха. Ха, телефон номер. 99'lik 702 89-15 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana aziz obunachilar, sizlarga egalaridan Captiva avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan o'sh bir qo'l mashina realni kraskalari toza stalnoy svetdagi Captiva 3 avtomashinasi. Xo'sh, assalomu alaykum. Mana avtomashina jondor mashina, men eminman shu Captiva'nın egasini uyigacha borganman. Video qilishga boshqa bizneslarini. Hozir bozorga ko'rib qoldim, shu mashinani bir sizlarga ulashmoqchiman. Shu yoqilg'isi benzinda avtomashina, konteynerlari bor, motor holatlari ajoyib. Ajoyib. Mana. Diskasi, o'zining radnoy diskasi, balon holatlari ham almashtirilgan, baribir radnoy emas bu, shumka bo'lmagan. Oynala bana kinopkada çol özünü kojene sidenazı karokkası avtomat bana avtomaşinamızda motor holatları orka sidenarını körsatıp ötemiz sizlarga o için kanta orkasını bir köreylikken 4K mı? Yo 3K yo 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 şunu özü diski sidini arayam mana ishlaydi hammasi. Xo'sh, mana shu mana. O'yinlar hammasi hammasi 15 bir xil. Hozir egalardan ma'lumotini olamiz, sizlarga shu narsani bir kimga kerak bo'ladigan bo'lsa egalardan. Tog'o yili 15, 15. Yurgani 40, nechta dedingiz? 47. 47 mingta. Kraskasi qanday? Radnoy. Kraska radnoy. Puli nech pul deyapsiz? 17,5. 17,5 aytilibdi. Savdosi bor. Arzon qilib beramiz. Nasib bo'lsa. Telefon nomeringizni ayting. 93 bilan. 93lik 082 082 6305. 6305 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mashinchaning holati ajoyib, umuman kamchiligi yo'q. Olinadi, miniladi. Mana aziz do'stlar, sizlarga Malibu'dan ko'rsatishga davom etamiz. Egalaridan Stalnoy svetdagi Malibu bir avtomashinamiz. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, bo'lib sekin-sekin. Xo'sh, metan gazi bor, konditsionerlari bor avtomashinamizda. Mana. Diskasi o'zining radnoy diskasi, balonlari holati ham ajoyib. Bizning radio shuma izolyatsiyasi oynalar knopkada chiqol kiygizilgan ninolim tashalmagan. Korobka mexanika avtomashinamizda. Metan gazlari bor. Zapaska kam tushgan.
şu Malibu. Onu da egalardan malumatını olanız. Aka yılı 12 dedizler mi? Yürgen neç kilometre? 135.000. 135.000. Kraskası kanı? Kraskası yok. Kraskası toza. Pulun neç bildi olsun? 15.000. 15.000. Gelişler degen joyu boru. Kaç tumanlı mı olsun? 110 tumanlı mı olsun? Telefon numar? 33'lik 302 59 kim gelmek kuzdun adıgın bosa alakaya çıkasla bana şu mali bu bir avtomaşin amız bana izle okunçasla Ukrayna'daki Arlando avtomaşin aslan köşeşke devam etmemiz kam namo bebeğen moşinala da Arlando bana bir 8 motor кондиционер 4-чи поколение пропан АБС hammasi bor. Diskasi, Malibu diskasi, balonlari holati ajoyib. Shumka bo'lgan ekan. Oynalar kinopkada. Chiqol kiygizilgan, nenolim tashalgan. Yurgan yili 90 ming ta. Korobka mexanika. Korobka mexanika. Mana 85 agan qizil tepa mashina aytishlar bo'yicha avtokreditdan bo'ladi deyaptilar hozir uni mijozlarga. To'g yili nechi buni? 16. 2016 yurgani 90 ming degan kraska qana? Kraska 100 za. Pul nechi pul so'rayapsiz? 16 ming. Kelishlar da. Yili ham 16. Avtokredit kam imkoni bu. Telefon nomeringiz ayting. 90 lik 990 21 28 16000 arzon bo'ladimi? Bo'ladi. Aha. 2016 yilda ishlab chiqarilgan Malibu birdan tashlashga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan ikkinchi bo'lishimizlar. Charchamaysizlarmi? Xo'sh, rahmat. Kansener bor, avtomashinamiz yoqilg'isi benzinda, ABS-lari bor. Motorchalari holati zo'r. Yili 2016. Eng oxirgi chiqqanlaridan. Qaysi? 2. Turbon diskasi qo'yilgan ekan, to'g'ri. Shuma izolyatsiya o'ziniki, radnoyi. Luklari bor, oynalar knopka. Chiqol kiygizilmagan, ninolim tashalgan. Korobka mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. 125 mingda yurganmi, to'g'ri? Yo'q, 25 ming. 25 ming o'zimi? 25 deyiz. Ha, 25 ming deyken ha. Zapaske düşmeyen, damkırat balıklıymış. Orqa yük xonalar ham chotki. Bek qorog'idan nima ko'ramiz? Mali bilan chiqaramiz. Ha, to'g'ri. Mali bilan seriyasini. Mali bormi? Bo'ldi. Jamshlar azob. Bo'ldi, bo'ldi. Mali bormi? Mali 2 mi? 2 mi? Mening 1 mi? Yo'q, farq yo'q. Qarami? Oqmi? Qaysi to'g'ri yili 2016 buni yurgan 25 ming ta. 25 ming yurgan. Kraska qana? Kraska toza 18 ming deyapmiz. Pul 18 ming kelishlari. Kelishlari. Ha, arzon bo'ladi nasib bo'lsa. Nasib bo'lsa. Avtokreditga ham imkoni bor. Bor, bor. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik. 91 lik. 414. 414. 73. 74. Yo'q, 73 85. 73 85. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, 74 85. 414 73 85. 91 kodlik. Mana izobni sizlarga baqlajon svetdagi Malibu 1 ni avtomat korobkasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 4-chi pokoleniya metangaz, kondisionerlari bor, ABS-lari bor. Avtomashinamizning diskasi, o'zining radnoy diskasi, balon holatlari o'rtacha. Shunga bo'lgan ekan. Oynalar knopkada, sidinalar koja, korobka avtomat. Mana yurgan yili 165 ming km. Yurgani 165 ming.
Metan gazı bor böyle, bana. Hay legalar. Xo'sh, yil o'n 2 yurgan 165 ming ekan. Kraskalar qana ekan? Ikkita eshikda bu. Ikkita eshikda kraskasi bor. Puli nech pul deysiz? 15 ham. 15 yarim kelishamiz. Ha, telefon nomeringiz ayting. 91 410 0701. 91 410 0701. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar, 15 yarim dan arzon bo'ladi. Nasib bo'lsa. Hech barter marterga imkoni bo'lmasa almashtirishga. Yo'q. Tolkan naftga. Ha. Mana siz obunachilar sizlarga yemchuk rangdagi epik avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Mana avtomashinamiz egalaridan motor holatlari ajoyib, kondisionerlari bor. 4-chi pokolenya metan gazlarigacha bor. Avtomashinamizni diski, saka diski o'ziniki, balonlar yangi. Shuna izolyatsiya bo'lmagan oynalar knopkada. Sidinalar kojeni, korobkasi mexanika. Mana metan gazlari mashinani sovun kiyim makiyajimiz. Aka 11 yurgan necha kilometr? Yurgan 130 mingta. Kraskasi qana? Kraskasi ana shu ana bu yerni ikki qopar bo'lingan o'shani. Endi qopar bo'lganlar nishami? Pulu nech pul deysiz? 11 kam bor. 11 ming kam bor, ha? Yili ham 11. Yili. Shu yurgan necha dedingiz? 130 mingta. Telefon nomeringiz ayting. 91 lik. 499 degan. 99 lik. 416 69 42. 416 69 42. 42 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Malloshni jemchuk rangdagi epik avtomashinamiz. Mana siz obunachilar sizlarga Malibu 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. To'g'ri, turbami yo nimami? Malibu turbo. Turbo, Malibu turbo so'ragan obunachilar diqqatiga egalaridan o'sha oq rangdagi Malibu turbo avtomashinamiz. Diskalar o'ziniki, balonlar yangiday holatda. O'zini radnoy shuma izolyatsiyasi, panoramali tomi, oynalar knopka, chixol kigizilgan. Shkarovka avtomat, avtomashinamizning ichki salonlari. 7 deb poliklar tashab qo'yilgan. Yurgani 48 ming kilometr. Yurgan yo'li. Mali bu tur bu. Ha. 25. Zadlit kamerasi ham bor. Zapas kalayan to'yilmadi. Qo'yinto. Yopi. Xo'sh, mali bu turbo mana ko'rib turibsizlar. Egalaridan yili 20 yurgan 48 ming ta kraskasi qanday, to'g'rimi? Ishqaray kraskasi yo'q, ha? Puli nech pul deysiz? 25. 25 savdosi bor. Arzon bo'ladi nasib bo'lsa, ha? Ha, mashina o'zlaringiz nomlaringizga. Qaysi tumanning mashina? Ha? Qaysi tumanning mashina? Buxoro. Buxoro shahar, Jondorni. Jondor tumanining mashinasi. Telefon nomeringizni ayting. Ruslan. Telefon nomer 91 lik. Aha. 830 34 07. 34 07. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Malibu 2 avtomashinamiz turbo. Yil necha aka? 2010. 10-chi yilda ishlab, 2010-chi yilda ishlab chiqarilgan epik avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Xo'ra avtomobil bozoridan. Xo'sh, 4-chi pokolenya mana metan gazlari bilan jihozlangan. Ish, mana metan injektorlari
Motor polatları diyor, kanserler, panserler, hamas işledi. Diskası, sakat diske. Şuna izolatsiya bo'lmagan, oynala kinopka, chuqur kiygizilgan, linolum tashalgan. Korobka avtomat, luklarigacha bor. Qancha bo'libdi? Hayli egalar aka, xabarim yo'q ekan. Metan. Nech pul ekan to'g'ajon? Egalar 10 lakka aka, mana bilmayman. Metanı bor. Zadnovit kamerası geçe bor. Aka yili oyun yürgen neç kilometr? 236 metre. Kraskaları? Kraska. Bir tane şu kraliçeli zang olun gana. Şehir zang olun gana. Tamam oğlum başka detay geliyor. Pulun neç bilet olsun? 400 milyonumuz kamı bor. 400 milyon dolar sağda olsun. Bak geliştirmemiz. Nasıl besin? Telefon numarı zaten. 91'lik. 922. 444. Kim gemi akıl böyle diyemiz. Alo kaç kaslar.